Avvalambor assalomu alaykum. Bugungi mavzuyimiz hozirgi kundagi yosh qizlar o'zini hayotini juda ham xazon qilishyapti. Gapirib chiqmasa bo'lmaydigan darajada. Mana xafa bo'lmaysizlar qizlar. To'g'risi, men o'zim ko'cha-ko'yda juda ham ko'pini ko'raman. Bir chiroyli oiladagi qizlar bitta oilani xotirjam 3-4 ta farzandni beshigini tebratadigan qizlar-da. Lekin o'zingizning umringizni xazon qilib juda ham oson yo'l tomonga o'tib olgansizlar. Juda ham yengil hayot ko'rgan qolgansizlar. 3-4 ta qiz o'tirib oladi-da. Chilimxonaga kirib oladi, chilim chekib o'tiribdi. 3-4 ta bola keladi, albatta gap sotadi. Bu gaplashishadi. U o'ziga o'zi qo'pol qilib gapirsa, stavka qo'yib olgan hozirga. Tushlik qilish $50, birga bo'lish $100, shu bir kecha $200. Nima bu ahvol? Qani bizning musulmonligimiz? Siz ota-onangiz shunaqa farzand bo'lishingiz uchun yoki shunaqa ko'chada yurishingiz uchun dunyoga keltirmagan. Qaranglar. Siz ota-onangizga qanchalik zarba bergan bo'lsangiz, aka-ukalaringizni, ota-onangizni shanini siz yelkangizda ko'tarib yurasiz. Farzandingiz ham bu dunyo qaytar dunyo. Farzandingiz ham albatta sizga qaytaradi shu narsa. Ikki barobar bo'lib qaytaradi. Nima deydi? 2 kun oldin, 3 kun oldin to'yingdan oldin shu qiz bola bo'lasan deydi. Qo'rqma deydi. O'zini dugonasi yo'llanib yotdi. O'zini dugonasi stavka qilib qo'ygan. Juda ham ayanchli hayotda yashayapmiz hozir. Bu narsa bolalar aytadi-da, kichkina kichkinalarimiz. Aka deydi, biz kimga uylanamiz hozir? Qarang hayotda deydi. Kimni qarama deydi. Juda ahvol chatoq. Qizlar, men bu narsani gapirmoqchi emas edim, to'g'risi. Lekin hayotda ko'rib yuribmiz, bilib yuribmiz. Juda ham yomon bu holat. U dunyoda hatto do'zaxdagi insonlar jirkanar ekan. Allohim derkan. Shu do'zaxingdan boshqa joyga olib o'tib qo'y shuni derkan. Yeringi hidi kelib ketar ekan. Hatto do'zaxdagilar hazar qilar ekan shu inson. Shu ayol bilan, shu qiz bilan bitta do'zaxda bo'lgani uchun or qilar ekan. Do'zaxdagi inson. Bu dunyoni o'ylamasdan u dunyolarni ham o'ylaylar qizlar. Men bu narsani olib chiqmoqchi emas edim, to'g'risi, lekin ko'rib yuribman, bilib yuribman. Bu juda ham yomon narsa. Iltimos qilardim, qizlar. Sizlar juda ham o'zbekimmi qizlarsizlar? Musulmon davlatning qizlarisizlar. O'zingizlarda ibo, hayo, hamma narsa bo'lish kerak. Hammaga ham tegishli emas bu gaplarim. Ayrim shu qizlarga tegishli, ayrim ayollarga tegishli. Shuning uchun juda ham diqqatli bo'linglar. Ota-onangizni o'ylang, aka-ukangizni o'ylang, doimo. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Kichkina kichkinalarimiz aka deydi, biz kimga uylanamiz hozir? Qarang hayotda deydi.